Amir Hello do'stlar, siz bilan men Red Minecraft do'stlar, siz bilan bugun Minecraftda videomiz do'stlar. Jita nima qilyapsan, yo'qolib yo'di. Короче do'stlar, shu gap. Panama biroq chiqib bu yoqda g'iybat bor-ku. Oz. 1, 2, 3, miau. Так do'stlar, ko'chada yomg'ir yog'yapti ertalabdan beri, bormi ertalab yoki ertalab emasmi? Menimcha обед bo'lgan bo'lishi kerak. Ertalab emas. Mana bu nimaga kerak menga? Savol. Hozir kiyimlarimni kiyib olay, ustim ho'l bo'lyapti. Kiyimlarimni kiyamiz do'stlar. Kiyaman, ya'ni kiyamiz emas. Op op bo'ldi. Ketdi. Mer bormikan uyda? Tak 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 tak. Eshik ochiq, mer yo'q. Har doimgidek. Ну да. Bo'lib turadigan voy chala ustalar, chala ustalar. Mana shu yoqni to'g'rilab qo'yishim kerak. Meni uyda nimalar bor edi? Instrumentda menda buni bor. Eskisini olib uni sindirib qo'ymagin uni. Hozir buni olamiz-da. Qani edi-ya? Op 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 op. Bo'ldi. Mana shu yoqni to'g'rilab olaylik. Hop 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 hop. Hop. Hop hop hop. Ana mana. Nice do'stlar, nice bo'ldi. Tamom. Hop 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 hop. Bo'ldi. Endi buni qo'yib qo'yamiz hozir. Bu yoqqa qo'ysak bo'ldi do'stlar. Так, bu yoqda nima gaplar? Polizm, nima gaplar ekan? Polizm o'smagan har doimgidek. Mana bunda mollar yuribdi. Mol yo'q, bu yoqda senga mol bormi ya? Qani yana nimalar bor ekan? Bu yoqda tog'lar bor. Boshqa hech nima yo'q do'stlar. Bizning qishlog'imiz tinch. Qishlog'imizda uncha buncha gaplar bo'lmaydi. Вообще olib ketdim. Короче, bo'lmasam shaxtaga ketdik. Shaxtada ishlab kelamiz do'stlar. Temirlarni olamiz. Qo'limni ortib qo'ymanmi? Qo'limni yana kesib olmay. Shaxtaga ketadigan yer mana bu yoqda edi menimcha. To'g'rimi? Ha yo'q, ana bu yoqda. Ana bu yoqdan boramiz, короче. Mana do'stlar, bu yoqda o'ynab borsa ham bo'ladi. Buni nimaga qurishgan bilmadim-u. Ну, bilmadim, to'g'risini aytsam. Nimaga qurishganini. Toshga yotibdi mana bu yerda. Mana do'stlar, shaxta, cha, chu cha cha, chu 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 cha. Tushamiz sarancha. O temircha, o qo'limcha. Do'stlar, nima deyapman? Do'stlar, hamma yoq cha bo'lib ketdi. O, menga ko'mir ham kerak. Hozir dekabr oyi. Hayotda sovuq bizdan. Biza taraflar sovuq, Xorazm sovuq. Ну, judayam sovuq deb bilmayman. Normal edi. Soat 12ga qarab biroz ishlaydi. Boshqa yerni ham qoldiraylik temir. Shaxta bu yoqni yopib borish kerak. Bu yoqdan zombilar keladi. Do'stlar, bu yoqdan zombilar keladi. Shuning uchun bu yoqni yopib borish kerak. Bu yoqda foydali hech nima yo'q. Ana bo'ldi. Hop. Bo'ldi. Nice. Nice do'stlar, nice. Golem nima qilyapsa hammangiz bir yoq. What chala bile. Hammasi ishni bitirmaydi ustalar ham, lekin Mer ham topadi ustani, ustasini bor-u. Bu shaxta o'zi yopiq edi. Buni bu yoqdan ochishdi. Ho, ana bu yoqdan borsa bo'larmidi? Inshaalloh bilmadim-u. Bu yoqda ham temir chiqdi. Okey. Temir chiqavur, menga kerak bo'lasan. Bu temirni eritib sotamiz. Deb bilmayman, buni eritib meni topshiramiz. Sotsa qimmatga ketadi. Millioner bo'lib ketardi-yu. Lekin sotolmaymiz. Bizlarning mulkimiz emas. Bu qishloqniki esa merniki. Buni merga olib borib topshiramiz eritib va bunga pul to'laydi. Lekin bu ancha kam pul to'laydi mer. Bilmadim. Mer ancha kam pul to'laydi. Bu yoqni ham yopib yubordik. Va menga ko'mir ham kerak. Ko'mir, ko'mir, ko'mir. Ko'mir bormi? Ko'mir. Bu yoqni yopishibdi yaxshi. Keyin bu yoq kelishuv. Ko'mir bormi? Ko'mir, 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 ko'mir. Menga ko'mir kerak. Qop-qora ko'mir. Bu yog'i yopiq. Mana shu yo'ldan ketamiz. Mana shu, mana shu. Bu вообще bu yoqni yopdim aytgancha. Bu yoqda вообще temir tiqilib yotibdi ekan, do'stlar. Men shuni sezdim kelgandan beri tiqilayotgan. Ko'mir ham bor ekan, ey. Ko'mir yo'qmikan degan. Так, shaxtani bu yoq taraflarda. Voy, vo, ana bu yoqda tuman bo'lib yotibdi-ku, bola. Bu yoq, ana bu yoqda tuman bo'lib yotibdi. Bu yoq qop-qorong'u. Bu yoqqa kirish mumkin emas-ku. Bu yoqni ham yopsalar o'ladilar. Ham meni yopib yurishim shartmi? Yo'q. Mana shu yopib tashlaymiz bu yoqni. Tak, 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 tak. Вот, вот это pana bobom брат. Men qorong'uda qo'rqaman. Meni bunday qilmanglar. O temir ham bor ekan. Вообще temir tiqilib yotibdi ekan bu yoqda, do'stlar. Bo'yningizgacha temir. Temirdan ko'p narsa yo'q bu yoqda. Ko'mir ham bor. Lekin ko'mir judayam temirda temirga nima deyapman? Temirdan ko'p emas. Mana aytdim-ku, men undan bitta kirish bor degandim. Bu yoqqa qishloqlar kirishi mumkin. Bu yoqni yopib tashlash kerak. Boshqa odamlar kirishi mumkin emas. Qishloq odami o'zi mer biladi. Bu yoqni go'limni yopib tashlasa bo'ladimi? Tunkala. Hammasi ishyoqmas bilan hammasi. Men hamma ishni men qilib yurishim kerak. Qani men qayerda kelganim, bu yoqda kelgandim, mana to'g'ri, bu yoqda kelganman. Bo'lmasa uyga ketamiz, kech tushdi menimcha. Shaxta ham qorong'u nima deyapman? Qorong'u bo'lyapti. Menimcha ha, kech bo'lyapti, kech. Vaqtida chiqibman. Oy, yomg'ir. Yomg'ir yog'yapti вообще. Yomg'ir yog'sa kimdan spawn bo'ladi? Do'stlar, bu yoqni yopib qo'yishgan. Bu qishloqqa o'tish man etiladi, lekin bu o'tish mumkin. To'g'ri, ponni yopib tashlamaganlar. Bu yoqqa mer bilan bu ikki qishloq birlashib ketgan. Ana shu qishloq bizlar mer bilan mana shu qishloqni meri aralashib qoldi. Shuning uchun bu yoqqa kirish man etildi. Lekin nima narsa sotish uchun kirish mumkin faqat savdogarlarga. Men ham vas sotib turaman. Shuning uchun men kira olaman faqat vas sotganda. Bu yerda bilmayman, ponni yopmagan, yopib tashlar yoki yana ochib tashlashlari mumkin. To'g'risini bilmayman. Sen jita bu yerda yeyapsanmi, bo'qni yeyapsanmi bu yerda? Nima qilyapsan? Yo'qol bu yoqda, meni uyimda belo bormi senga? Qorong'u, qorong'u. Ana X qo'yib qo'yishibdi. Sizlarga do'stlar, uxlab turganimdan keyin ko'rsataman. Yetib ketmagan haliyam. Temir elaversin. Va do'stlar, sizlarga ko'rsataman hozir. Qishlog'imiz hamma yog'i asfalt bo'lgan deb aytolmayman. Chunki qishloqning ko'p qishloqning bo'lsa, ana u qishloq bu yerdan kattaroq. Yoqdingmi? Yo'q, bir narsasi bilan anavi mana katta bino bor, qaranglar. Katta bino bor ana yoqda. Mana shu bilan ketdik turadi. Borib kelsam yana. Do'stlar, hech kim ko'rmayapti. Do'stlar, sizlar uchun ko'rsatib kelaman. Sizlar uchun ko'rsatib kelaman. Ko'rib oyog'ini kirib. Do'stlar. Oy, men. Ha, nima qilasan? Ko'rdim. Kalla. Nima deysiz? Nima qilyapsan bu yoqda? Nima qilyapsan? To'xtang, gaplashib gaplashib nima demoqchisiz? Nima qilyapsan bu yoqda Zebi? Shu obunachilarga ko'rsatmoqchi edim. O'zi bo'qniyapsan sen menga endi olaman savdogar yurgan shunga aytib borma, menga yetkazsan iflos meni. Yo'qol qishlog'ingga, bizni qishlog'ni beraman senga. Yo'q, bo'ldi, ketdim, yo'qoling. Poker qiladi. Poker qilsam maylimi? Pulim bor. Yesa kerak birovga. Yesib ortib qo'yib qoladi. Qishloqqa kirish kerak. Yo'qim ham kelyapti. Nimagadir. Jinlenmading. Mer. Hech kim yo'q, hech kim yo'q, hech kim yo'q. Jallod yo'qol. Jallod. Ma. Ma, kö, ushlasammi nahuy. Nahuy yo'qol desungni olib kelaveraman senga. Meni kim urdi? Kim bu? Skelet. Yuzi skelet. Nine. Oy, qoch. Qoch. Ma, suka. Ma, suka. Ma. Bu yoqqa kel. Red, bu yoqqa kel, Red. Nima deysiz, mer. Nima deyishim mumkin? Nima u yoqqa bording? Men senga aytganman-ku. Faqat dasturga borishim mumkin deb. Nimaga bording? Yaramas. Ilmim yo'qda, pastga qilaman. Xullas, bu oylik senga yo'q umuman. O'tir endi. Vajingga o'zing sot, borib sot yoki borib sotma. Keyin sotasan. Endi bu yoqqa chiq, senga umuman man qaytib. Mayli. Mayli. Do'stlar, aytgandim. Aytgandim do'stlar, aytgandim sizlarga. Men bordim bu yoqqa. Uzoqdan ko'rsa bo'ladi-yu. O'sha jallod. Yahuya себе. Buni qayerda topshiramiz endi? Sen bormasan. Topshirish kerak bu deyman. Ay, блин. Бля, нахуя себе, do'stlar. Qanday qilib bo'lamiz endi bu yoqqa? Jallod. Sen bilmaysan yetim. Do'stlar, hammaga xayr, shu bilan siz bilan men Red Minecraft bo'ldim, yana Red bo'ldim. Qizil bo'ldim. No, inglizchasiga qizil bo'ladi-yu. No, вообще bo'ladi. Do'stlar, hammaga xayr. Sog' salomat bo'linglar, like bosib, подписаться qilib qo'yinglar.